Qarindosh millatlarninki o'zining mustaqil zemini bor. Siz kulib, siz shanxo qilib, siz tillab yurgan şu milletlerinin hemisining mustaqil zemini bor. Faqat bizning zeminimiz yo'q. Biz özümüz vay tariximiz, ah tariximiz kök. Vay seni vatanim bo'ldiğimiz mundaq qolimiz, andaq qolimiz. Vatanni al, anandan ko'z qilsang, nima desang yarışıdı. Erler bekçik, erkek az Uygur'da. Oylab beqinglar, xalqni shanxo qilg'idek yerimiz yo'q millat biz. Uyqumuzni içib, vay biz bayroqni ayaga qildik, yana bir yana miyaga qildik demay, ash vatanning o'ziga tiklagan chaqda ananki gaping gap bo'ladi. Undaq qilib qilgan bo'lsa, vatanda bir kunda falon adam qirilib ketyapsa, yangi anglagandek bir o'yinlardan zulmdan hozir oldigan bir millatga aylanib qolmayli, ahvopti, ko'kvotdi deb. Ahvatı kök boğatıdı, kırılıvatıdı, qeni eqivatıdı, qarindoshlarınızla ko'rishamaysiz. Hemmisiniki nemisiga ro'yiga duo qilib o'tayotganlarimiz mı bor? O duo qilgan bilan o poqqa yesab o'lgandan keyin yasni o'qigandan nima kergi degandek ish. Aqlimiz bo'lsa vatanga ega chiqayli, ash vatan bizningki, shuning uchun bu yerda qirilyapti. Uni setib yeganlarga chavoqchab o'tamay ega chiqayli. Uyghur erki qırğınçılık uçurawatıdı. Erki qırğınçılık uçurgan millet zemin dep çıkıdı. Rahmet sizlerge.